Ha, va nihoyat McQueen topildi. Qayerdan deng? Radiator Springs nomli olis shaharchadan. Shinasini rangini ham o'zgartiribdi. Umuman o'zgacha ko'rinish. Mana chaqmoq McQueen multfilmining ilk qismi chiqqaniga ham naqd 18 yil bo'ldi. O'sha davrda bu multfilmni yosh bo'lib ko'rgan tomoshabinlar esa hozir allaqachon o'smir yoshda. Multfilmning oxirgi 3-qismi chiqqaniga esa allaqachon 7 yil bo'ldi. Xo'sh, biz multfilmning davomini ko'ramizmi? 4-qism haqida nima yangiliklar bor? Bugun sizlar bilan shu savolga javob topamiz. Videoni boshlashimizdan avval esa kanalimizda yangi bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni unutmang. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun videoga albatta like bosing. Sizga chaqmoq McQueenning qaysi qismi ko'proq yoqadi? Izohlarda albatta fikrlaringizni yozib qoldiring. Ha, va nihoyat McQueen topildi. Qayerdan deng? Radiator Springs nomli olis shaharchadan. Shinasini rangini ham o'zgartiribdi. Umuman o'zgacha ko'rinish. Mana chaqmoq McQueen multfilmining ilk qismi chiqqaniga ham naqd